Buni ushlab turib buni qilamizda. Ha, boshlandi. Hop. Balla, boshladik. Salom. Qaranglar, salom. Yangi o'yin o'ynaymiz dedik, mana o'ynadik. O'ynadik. Uzr, yopilib qoldi, buni mol qildi. O'chirib edim, ko'proq vaqt ketgani uchun. Qaranglar, mana shu tappijonlarni o'ldirishimiz kerak, yig'ilish kerak. Ma. O'lib ketdilar. Ma, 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 ma. Harom narsa yeganlar. Ha, bo'qlar o'ldimi hammasi? Iya, mana orqangda milliardtasi. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, yur ketdi. Xo'p, ikkinchi portalga o'tamiz. Iballa, nimadirlar qolib ketyapti. Nimadirlar olish kerak menimcha, a? Urush kerak buni. Ha, urush kerak buni. Urush kerak buni, molni. Urush kerak buni. Ha. Oy. Sindimi? Ha, sindi. Narsa tushdi. Nima tushdi senga? Bilmayman. Menga tushdimi? Menga tushdimi? Bilmayman, ishqilib Ish yurib. qilib ket. Iya, sandiqni qolib ket. Iya, ket. Ursa nimadir bo'lar. Yo'q, ochilar ekan ursa. Ochildi, ol. Ha, o'zim oldim. Menga ham berdi. Ha, yig'ildimi? O'lib ketlaring, harom narsa yeganlar. Anaqani bos. Nima? O'ldimi hammasi? Balkim. Yo'q, Opa. bittada kesib tashladim. Nima? Yo'q, buni nima? Nima? Bir sovg'a bormi bitirganmiz? Yo'q, nimadir qilish kerak menimcha. Mana, balki mana darvoza. Ochildimi? Nima chetda? Ha, Bo'ldim. Kelaring. Bitta. Ya, muncha ko'rsanlar, nimalaring. Qaberti zarbasi. Man uryapsan zo'r. Mana men shu eng qiyinini o'ldiryapman, ke. O'ldir. O'ldi. Kattaga kirish kerak. Ha, mana. Yana bor Mana ekan. hali ham bor. Mol. Bo'ldi, o'ldi. Ketdi. Ya, manga bu endi. Bor yo'q. Ochov, ur. Ur. Qoch. Ikkovimizga ham berdi. Yur, Nimadir ketdik. ham ber. Mana. Ketdi, eshigini och. Eshigi qani? Mana. Bir. Nimasi? Da, ke, bir. Ke. Uch. Ketdik. Wow. Portal. Yo'q. Ya balalar to'plami. Bog'chaga keldikmi biz? Qotyapti. Bo'ldimi? Bo'ldi. Yur bu. Qani qoldimi? Bilmadim. Ha, yur ketdi ish qilib. Yur ketdi, bilmadim. Kirishim bilancha anaqa qilaman. Kel oldimga. Bir. Ma. Qani. Stop, hozir. Yo'q. Nimalaring? Yo, bum. Ketdik. Bo'ldi, tugadi. Narsa. Yo'q. Abdulla. Abdulloh, Abdulloh, boringlar, Akbar Shohga ketib, birpas o'ynablarga joy tuzayman, he? Ha? Ichiringlar, sizlarga kirib birpas o'ynab. Ha? To'xtab tur deysan, o'ldirib turaver. Sen o'ldirib ketib turaver. Sen o'ldirib ketib turaver. Men hamma narsalarni olib kiraman. Mani o'ldiryapti. Bo'ldi. Sen o'ynab turaver. Sen o'ynab birinchi kelib. Bo'lmasam tinchlik bo'lmasa hozir men aniq olib kirolmayman narsalarni topib. Chunki yo men Chunki mana yo, shu o'ynab kirib olib kirib ketasan. O'ynab ketaverasan. Chunki ya mayli, ketdi Abdulloh. Yo'q, nima? Yur Abdulloh. Nima sovg'a? Ochmay tur. Ochmay tur. Top sen ham. Ay bo'ynim. Ay bo'ynim qisib. Hozir so'radi. O'zlari aytishdi, bu yerda o'ynaymiz. Ulanib, jonlar. Usmon zamon esmi? Usmon Roblox yo'q, Usmon haqida. Aka, ber. Bizda Roblox yo'q. Kelmashit. Bilan Yana videoga olyapmiz. Ha, balla. Qarla balla. Shuncha payt balla sizlar bilan gaplashmadimmi? Yo'q. Bu man eslatay dedim, bu gaplar. Ya, qaytdi. Bu och eshikni. Ke ochdik. Hoppa. Yana Uy, yana portal. Balla, halla. Gapirmaganim uchun uzr. Aylanma, aylanaman, saylanaman, aylanaman. Urib bir nima qilib qo'yaman sallani. Yonma. Yonma. Yordam berib yuboryapman. Ya. Bo'ldi. Shuni ya, mana molchi. Yo, boss keldi. Mol killer hali endi bizni o'ldirmoqchi bo'ladi. O'sha mollar bu. Da E'da boss bor bittada. E'da deyman. Sen bosolmaysan o. Qayerda bosasan o? Yonma. Men zombilarni urib turaman. Ne? Sen o'ldiryapsanmi, o'ldimi? Bo'ldi, bo'ldi. O'lib bo'ldimi? Men bu zombilarni o'ldirdim. Portal ochildi. Ay, to'xta. Narsa berdi bizga. Three, play again. Play again. Yana. Hoppa. Gel o'ldirib. Uy, yomon zombikina. Ish qilib. Trio. Ketik. Bo'ldi, ketdik. Hammasini yorib. Telefon Robloxda o'ynasa bo'ladi. Ha? Ya budish. Men tuxumlarni sindirib turaman. Yo'q, kristallarni kessa bo'larkan. Hammasini sana. Kesib tasha. Yo'q qilib yuboramiz. Bu dunyoda udal Ish qilib. Nima o'ldir bularni. Bosib, bos. Ochdim. Endi o'ldir, o'ldir, o'ldir. Abdulloh aka bilan tursa bo'ladi Minecraftda. Yondiror. Ha? Aka. Bu o'ldir. Aka. Abdulloh akam bilan Minecraft Nimadir tushdi. tursa bo'ladimi? Hammasini men oldim. Da kela. Stop, stop. Birinchi to'planib olsin. Aylanib tur. Uron berma. Aka. Turib. Men ham shunaqa qilaman. Ana. Level 7. Level 7 ga chiqdingmi? Maydan qani? Ketdik. Ay, to'xta, buni ularni. Kristallarni olib tasha. Hoppa. Kristallarni kesib tasha. Bo'ldi, ketdik. Ay. Ne? To'xta. Nima bu olsin, to'plam olsin, Hada. obunachilarga ham gapir. Ha, bala. Mana ular to'plama olsa, obunachilar gapirish deysizmi chiqib hoppa. Kela bala. Bittadan hammasini yo'q qilib tashlaymiz. Yo-mayo. O'yinda oti kerak bo'lsa, o'yinda oxirida ko'rsataman. Degan bittasiz. Bo'ldi, tugadi bala. Qani qayerda? Ana. Kristallarni kes. Abdulloh akam bilan ulanib tursa bo'ladimi? Yo'q, mana unaqa qiladigan bo'lsang bo'larkan. Abdulloh, Urma. Qiynab birinchi. Qari. Ur, mana shularni ham ur. Bo'ldi. Chiqilib ketdik. Ochmamansiz. Ketdik. Portal yerni. Yo'q, bola. Yo, Bum. Yo'q, qo'yardik. Bo'ldi. Iz yo'q. Ana bitta nimadir bor ekan. Kristallar. To'xta, to'xta, manga ham. Qoldi, ke. Ke yonimga tez-tez. Ol. Yur, ketdik. Sana joning kam? Yo, jonim ko'p. Joning jichcha kamda. Vuy, to'planishini ana. To'xta, to'planib olsan, joyga to'pla. Ya, bombani konda. Ya, bombani konda. Lider kombat. O'lib qo'yarsan, yetishtirasiz. Ey bu. Ey, bu mana kelyapti. Yo'q! Soch hammasini yo'q qilib yuboramiz. Bittada yo'q qilib yubordim. To'xta, mana. Nimani? Nima qilish kerak? O'ldir. Yo'q, yo'q, yo'q. Qara, yig'ilib qoldi. Bo'ldi, yurib ketdi. Voh, mazza qildim o'zimga. Abdulloh yurib ketdi. Ochepa. Portalga kir. Kir portalga. Yo'q. Yana Ho'pa. Men sehrli kuchlarni bossga ishlatib qo'yaman. Qoldiraman. Men ham qoldiryapman. Oddiy urushlardan. Bossga Ho'pa. Chap berdim. Ho'pa, chap berdim. Tak. Bosscha. Ataka. Boss keldimi уже? Ha, mana. E, bratishka, ma senga. Bittada. Ma senga. Bittada yarim joniga yetkazdim. O'ldirar. Sehrli kuchim tugadi, bo'ldi. Yo'q qilib yubordim. Yo'q. Yana narsa berdi. Yana. Ha, yana narsa berdi. Bos. Video ham cho'zilib ketdi. Yo, yana olamiz. Yo, hali ancha olamiz, billa. Boshqa o'yin ham o'ynaymiz. Yo, billa, shu o'yinda jicha kuchayib olaylik. Mana shu o'yinni, mana shu o'yinni tugatamiz, keyin boshqa o'yin Ha, yo, boshqa o'yin emas, levelimizni ko'ramiz. Valla, valla, kechirasiz. Boshqa narsa kirib ketdi. Bismillah. Tugatdingmi? Uni ur. Uryapman. Arqadan balachalarga. Tur yo'qol. Uraver. Va, ana zo'rmaslar. Ana sandiqda uramiz. Sandiqda ur. Va, ana zo'rmaslar. Ketdik. Bu etapni tugatdik. Endi boshqatdan kiraman man. Abdulloh sana menga ulan. Keyin qancha levelimiz bo'lganini ko'rib olamiz o'zimiz. Oxirida. O'yinning nomini ham aytamiz. Xo'p, Xo'p. sen tanla. Mana o'yinning nomi ko'rib olinglar. Mana Iron Salt Dragon. Dragon. Ha, Dragon. Egg. Yo, overimizni ko'rib olaylik. Egg over deyman. Qanchalik kuchimiz ko'payibdi ko'rib olaylik. Kir. Hali endi ikkovimizniki ham 110 turadi xolos. Bolla 235. 110 kuchayibdi уже. Sanikichi? 235. Valla, yangi narsalar paydo bo'lib qolibdi. Men ko'ryapman, hop. Men sovg'alarni olib chiqyapman. Kristallardan bunaqalar sotsa bo'ladi yoki bilmayman. Mezikda zo'r tosh yo'q ekan, epicda ham yo'q ekan, rare'da bor ekan bitta mana shunisi. Hop, unkomda bor ekan ikkita tosh, epicda bitta ham yo'q. Commonda bitta bor ekan. Tantila. Hop, damalamalar ham oppiz, yuz unisi. Hop. Chiqib chiqing. Hop, billa. Bu o'yindan chiqyapmiz. O'yinning nomini ko'rdilaring, o'zlaring qanaqaligini yozib qo'ydim, ko'rsatdim. Xohlasalaring mana yana ko'rsataman. Iron Salt. Mana o'zlaring ko'rsalaring bo'ladi, shunaqa narsalar bo'ladi mana. Iron Salt. Mana shunaqa dragonni o'ldirasizlar boshlarda. Mana dragon. Mana shu yerga keldik. Hop. Billa, mana shu dragonni kirishlaring bilan o'ldirasizlar. Sizlarda efir chiqadi, sizlarga narsa ko'rsatadi. Hop, ko'rmoqchi bo'lganlar ko'rib olaveradi. Endi billa Boshqa o'yin. Boshqa o'yin emas, bu video juda uzoqlashadi. Mayli, hop. 25 minut, 20 minut bo'ladi, bo'pti bolalar. Xo'p. Bolalar, hozir videoni 15, adashmasam 15-minut ketyapti. Xo'p, yo'q, qanaqa bosilib ketdi bu o'yin? Xo'p. Qanaqa o'yin o'ynasak ekan? Bolalar, 99 Night o'ynaydiganlarchi keyinroq bo'lsin. Bugun 99 Night o'ynab qolamiz. Yo'q, 99 Night'dan ba'zilarga qiziq, ba'zilar o'ynamagan bo'lishi mumkin. Xo'p. Qiziq bo'lganlar uchun men kam kun yashagan, masalan, ko'p yashagan bo'lsalaring sizlarga olg'a, sizlar undan ham ko'p yashaylar 99 Night o'yinida. Xo'p. Bolalar, men 31 kun yashaganman xolos. Bugun rekordni yangilanamizmi yo'qmi? Yangilanmasak xafa bo'lmaysizlar, men ham yangilashga. 33 kun. Rekord 33 kun bilan 31 kun xolos. Xo'p, bolalar, mana yerda kutib o'tiramiz bolalar. Kirdik. Abdulloh, Abdulloh. Tur. Kira. Tur kishi. Ha, hamma kirsa kiraversin. Abdulloh 32 kun yashagan. 33. Ha, 33 kun yashagan. Ana, kattalarga qo'shilamiz. Ana, zo'rlar bor ekan. X'dan chiq, chiq. X'dan chiqdingmi? Mana kirdim senga. Kirdingmi? Ha, sen. Man ham kiryapman, man ham kiryapman. Balla, balla kirdi. Mana ham kirdi. Kirdi, kirdi, kirdi. Menga ham kirdi. Balla. Kirdi menga ham. Ha. Endi jiddiy kutamiz. Abdulloh qo'shildi. Men ham qo'shildim. Endi qotib bo'lishi mumkin. Balla. Wi-Fi uncha yaxshi emas. Ko'mirini top. Ko'mir maniki. Sen ko'mir qidiryapman, sandiqlar ochaman xolos. Chunki nimaga kerakli narsa qidiraman. Xo'pmi? Давай, ko'mirni topinglar, menda emas ko'mir. Ko'mir o'zing olib qochib ketyapsan. Tezroq bir 3 ta o'tin tashlasa ustiga nimasi tashlayman. Tasha ko'mirni. Давай, pum. Ochildi. Ketdim. Man tez yugurib balla. Sayrga ketdim. Turib, yama o'lgan zahotim man Yo, o'zimni topaman. videoda o'chiraman. Balla o'lgan zahotim bir ikkita gap aytaman, keyin oxiri o'chirib qo'yaman. Videoni bilmayman necha minut davom etadi. Hozir 17 minut 30 sekund ketyapti. 32, 33 bo'lib ketyapti. Hop. Balla. Ha, bo'ldi. Hop. Ko'mir topdim, balla. Hop, nima qilamiz buni olamiz. Tez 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 tez. Xaritada, hop. Hop. Mana shu yerda anaqa bor ekan, shift. Ana yerda bir qo'lyapti mana molni. Mana shu yerda sandiq bor ekan, men ko'rdim. Yo, bolaning uyi. Bolaning uyini topibdi bitta Abdulloh. Abdulloh qoch, qoch yerdan, men kelaman urushgani mana. Abdulloh Faqat yopiq. o'lib qolma. Bo'rilar bormi? Bo'rilar bormi? Yo'q, zonani ag'ida просто jitchi tomonini ko'rdim, ne chiqqan tomonini ko'rdim. Boshqa joyini yo'q. Hop. Ye, Sandiq men topdim. izlayman. Chiroq chiqdi, o'zimda ham chiroq bor. Shotganga o'qib olamiz. Yemor bo'ri. Sovuqdan kelgan bo'rilar, ma. Qoch, qoch, qoch. Hop. Nima chiqarkin ichidan? Oo! Bandaj. Kimdir o'lib qoldi. Zohira. Zohir. Zokir. Mana, bo'ri o'ldiribdi. Bo'rini terisi. Ovqatlar. Quyonda oyoq bo'lsa ham bo'laver. Jimmi. Ovo. Lehan ovul. Ovul sevarsan topib oldingmi? Dinozavrlar quchi. Quti. Ha, o'sha nima qilarkan? O'sha dino kitni o'yinchog'i. O'yinchoqlar to'plama. Buni o'yinchoqlarga to'g'ri. Ha, jicha zonani kattalashtirish kerak. Qoplab turibdi mana. Xo'sh, billa. Yana bitta aniq ochildi. Joy, endi burla makoniga boraveramiz. Hozir ertalab. Hozir qo'chonlarni kimdir terisini olaman. Teringni bermasang, teringni ishlayman. Akbarxon, yig'ishtirganda skladiga kirib. Balla, hop. Videoda o'chiramkin yo'q. Balla. Ha, ketdik endi. Hozir. Video olishdi. Ko'ramiz hozir. Bala. Bala. Unutmagan bo'lsam bo'ldi. Ha. Man seni boshqa joyga olib qo'yaman. Hop. Bu yerga burilish qanima ekan? Mana chekari ketdi. Xo'sh, bala. Abdulloh mana o'ynayapti. Abdulloh bilasizlar, uncha zo'r o'ynalmaydi. O'ynayapti. Xo'sh. Nimaga yaxshi qara o'zing? Top o'ynayman. Sakrash mana. Ha. Ha. Mori, nayza. Buni keyin qo'yaman yaxshi. Mana yaxshi. Yaxshi. Nayza ko'proq jon oladi. Senda yana quyon yog'i bormi? Quyonni ham bermayman. Endi qora bo'rini terisi kerak uni. Qora bo'ri. Kuchli qora bo'ri bor. Hop, mengachi anaqani oyog'ini topsang berarsan. Kirbon uni bolani uyiga ketyapman. Ha, barobar. Mani yonimga kel. Qayerdasan sen o'zi? Unda xaritaga kirsang bolani uyi turadi. Ha, ko'rdim. Mana shu yerda. Bolani uyi mana shu yerda. Nechta bo'ri? 1, 2, 3, 4, 5 ta bo'ri. Yana bor. Ha, 5 ta bo'ri. Ma, Uy! qamsan? Bittaman. Hop, Abdulloh chiqib ketdi. Bo'pti, hozir o'yinga qaytib kiraverasan. O'yinga qaytib kirganingda tiriltiraman, bo'pti. Hozir sizlarning uylaringga kirib olamiz. Yalla hozir. O'lib qoldingmi Abdulloh? O'yindan chiqib boshqatdan menga kiraver. Kiryapman. Deyit. Men qanaqa o'ldim? Kel, tiriltiraman. Anaqam boqanisan. Bittasan o'lgan. O'laman. Ishqilib bazani toshini orqasidaman. Baza bor, o'shani toshi bor, uzun ko'ryapsan? Hozir oldinga ko'ryapman. Yo'q, bazani yonida. Uzun tosh, bazani yonida uzun tosh. Mana shumi? Po'q. Bazani yonida uzun tosh. Bazani yonida deyapman. Mana qidiryapman seni. Mana baza yonida katta tosh turibdi, o'shani orqasida o'tiribman. Ha. Mana baza katta uzun tosh. Mana uzun tosh. Uzun toshning orqasidaman o'sha. Qopingga sololmaysanmi? Anaqam bu. Tiriltiraveraman. Tiriltirgan bor. Ha, bor. Vuy! Ertalab qilaverasan. Ha, ertalab qila. Roman! Vuy, ovqat. Ovqat man qo'yib qo'yganim, mana. Senga ham ikkita ovqat, ikkita ovqat qoldiraman. Ha, kerak emas, o'z millionli. Anchachi. Ha. Negach? Nima tishlanda yemayman. Tishla. Yo'q, menga yangi olib chiqasan. Hozir men och. Ochdim. Ana. Yo'q, bilaman. O'sha. Alo, boshim. Hop. Ish qilib ertalab tezroq urasan. Ha, tushla. Qancha? O'ynab tur. Boshqatdan kir. Yesti bosdingmi? Yesti bosodingmi? Boshqatdan kir. Boshqatdan kir menga. Obunachilarga gapirasanmi? Ha, obunachilar gapimizni eshitib turibdi o'zi. Ishqilib, obunachilar. Hozir men kiryapman. Uni more internet. Mana chiqarib Keyin o'lib. Qanday o'lganini o'zim ham bilmayman. Xo'p, Abdulloh, sen tiriltiryapman, qarab tur bir. Rahmat. Ketdi. Endi qachon o'zim. Avtomatni menga tasha. Yo'q. Bir. Ovqat yeb ol. Men berdim. Ovqat yeb ol. O'z hayotda ham ovqat yeb yuribdi. Olma. Olma davo, tanga davo. Xo'p. Ya. Burlar uyi man. Mana arqamdan yur, ko'rdim. Ketding. Maytdi. Balla, mani zaryadni tugab qoldi hozir. Xo'p. Abdulloh salam berishga kelib olaver, Wi-Fi eng yaxshi ishlaydi. Bas. Obunachilar. Aka, nima so'radi? Qanmadi. Ya, Zo'r bo'lyapti, valla. Zo'r bo'lyapti, yo'q, ya. Bechorayam qorong'ucha. Tezroq toq. Tezroq o'yna. Ishqilib. Obunachilar. Man arqamdan ishqilib gapirmayman, akam o'zi gapirsin. Ha. Ana. Ya olmasini ham maniki olib kelsin. O'zi oldim. Valla Video cho'zilib ketyapti. O'shaning uchun hozir yakunlab turib, ikkinchi qismini keyinroq olamiz, xo'pmi? Ha. Hozir juda video cho'zilib ketyapti. Like bosinglar va obuna bo'linglar. Agar yana bitta ikkinchi qismi chiqishini ham xohlasalaring, obuna bo'linglar. Xo'p. Videoning ikkinchi qismi chiqadi albatta va uning uchun 10 ta like yig'ib beringlar bo'pti, xo'p. 10 dona. 10 dona, chunki obunachim kamda hozirda. Shuning uchun 10 dona like yig'ib bersalaring, ikkinchi qism, uchinchi qism, to'rtinchi qismgacha chiqaraman.